Men Malohat Rahimova, tadbirkor bo'laman. Do'sta Do'sin Uzbekistan butigini rahbariman. Bugungi Ibrohim Gulyamovni treningida, biznes treningida qatnashib, o'zimga kerakli bo'lgan juda ham ko'p ma'lumotlar oldim. Oldin ham juda ko'plab biznes treninglarda ishtirok etganman, lekin menga bugungi Ibrohim Gulyamovni treningidan o'zimga kerakli bo'lgan juda ham katta xulosa ma'lumot oldim. Ular asosan biznesda kundalik analizni amalga oshirish ekanligi men uchun eng asosiy narsa bo'ldi. Chunki har kunlik ko'rsatkich, kunlik qilingan ishlarni analizi bu juda ham katta natijaga olib borar ekan. Va shu ma'noda o'zimga mana shu kundalik ko'rsatkichlar ularni parametrlarini aniqlab olish va mana shu biznesda yanada ko'plab klientlarni jalb qilish hamda savdo hajmini yanada oshirish bo'yicha ishlarimni kuchaytirishga o'zimga xulosa qildim. Ibrohim Gulyamov to'g'risida gapiradigan bo'lsam, ular yosh bo'lishiga qaramasdan juda ham bilimli mana shu biznes trenerlik sohasida mana shu dunyodagi mashhur motivatorlardan yoki biznes trenerlardan qolishmaydigan darajada bilim bera oladigan trenerlar safiga qo'shaman. Chunki ularni kanaliga a'zo bo'lganman va doim kuzatib boraman, o'qib boraman. Ularni bergan ma'lumotlari men uchun juda ham qiziqarli. Va kelajakda ham ularni biznes treninglarda qatnashib, coachinglarda qatnashib, o'zimga kerakli bo'lgan bilimni olib va biznesimda yana oldimga qo'ygan boshqa maqsadlarim, g'oyalarim bor. Ularni ham birgalikda amalga oshirish maqsadim bor. Ishlaringizda omad tilayman. Ibrohim Gulyamov, kattakon rahmat bugungi trening uchun.